Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan agrosanoatda boshqaruv hisobi fanidan navbatdagi mavzuni o'rganishga o'tamiz. Demak, mavzumiz nomi tannarx aniqlashning normativ usuli va og'ishlar tahlili. Bu mavzuni o'rganish uchun quyidagi rejalardan foydalanamiz. Birinchi, normativ xarajatlar bo'yicha tannarx aniqlashning maqsadi. Ikkinchisi, normativlarning turlari. Uchinchisi, og'ishlar turlari. Og'ishlar turlari materiallar bo'yicha, mehnat haqi xarajatlari bo'yicha, ishlab chiqarish ustama xarajatlari bo'yicha va realizatsiya bo'yicha og'ishlarga bo'linadi. Bu og'ishlarni, demak, biz sizlarimiz ko'rib chiqamiz. Endi bu mavzuni o'rganishda hozirgi buxgalteriya hisobi, hozirgi bozor iqtisodiyoti, raqobatli iqtisodiyot sharoitida o'zini oldiga bir qancha maqsadlarni qo'yyapti. Xabaringiz bor, hozirgi kunda buxgalterlar nafaqat buxgalterlik vazifasini bajaryapti, balki o'sha korxonani boshqarish jarayonida ham bevosita qatnashadigan mutaxassislarga aylanib boryapti. Sababi o'z-o'zidan ma'lumki, buxgalteriya nafaqat o'sha hisob registrlarni yuritishi yoki bo'lmasa hisobotlarni tuzishi, balki korxonani boshqarishda xizmat qiladigan turli xil tahliliy ma'lumotlarni, demak, boshqaruvga yetkazib berish, boshqaruv apparatiga yetkazib berish vazifalarini ham bajarib boryapti. Shuning uchun hozirgi kunda buxgalteriya hisobini oldiga qo'yilayotgan vazifalardan yana bittasi axborotni yanada ko'proq tashqi foydalanuvchilarga taqdim etish. Shuningdek, tijorat sirining saqlanishini ta'minlash, korxonaning ilgarigi yagona buxgalteriyasini ikki mustaqil qismga, moliyaviy va kalkulyatsiya hisobiga bo'linishini shart qilib qo'ydi. Buxgalteriyaning mustaqil qismlarga bo'linishi moliyaviy hisobni markazlashtirishga va kalkulyatsiya hisobni nomarkazlashtirishga olib keldi. Xarajatlarni tezkor nazorat qilish va tannarxni boshqarishdagi jiddiy zaruriyat Garrison fikricha ishlab chiqarish va sotish tezkor kalkulyatsiya hisobining standart kurs hisobi tizimiga yoyilishiga olib keldi. Shuni ta'kidlash joizki, xarajatlarni me'yoriy aniqlashning ishlab chiqarish menejmenti tamoyillaridan biri hisoblangan uslubi Taylor va o'sha vaqtdagi boshqa muhandislar tomonidan taklif qilingan edi. Endi normativlarning turlari. Xarajatlar hisobining me'yoriy usuli nafaqat qanday xarajatlar bo'lishi, balki ular qanday bo'lishi kerakligini ham, demak, baholashga imkon beradi. Me'yoriy xarajatlar deganda texnologiya o'zgarishiga tuzatishlar kiritish bilan bog'liq xarajatlarning joriy me'yorlari ta'kidlanadi. Amaliy faoliyatda ma'lumot operatsiyasi ishlab chiqarish korxonasidagi turli normalardan foydalanishlar mumkin. Faqat baholar bo'yicha, miqdor va baholar bo'yicha birgalikda, demak, qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ularni hisoblash tartibi keltirilgan, ana shu hisoblash tartibini ko'rib chiqish mumkin. Faqat miqdor bo'yicha me'yorlardan foydalanishda quyidagi formulada foydalanilyapti. Bunda, demak, haqiqiy xarajatlarning foydalanilgan zaxiralarning me'yoriy o'zgarishdan kelib chiqqan og'ishlar foydalanilgan zaxiralarni faqat keragi bo'yicha normadan foydalanganda quyidagi formulani qo'llash mumkin. Demak, bu formulamizda, demak, mana bu ko'rsatkich haqiqiy xarajatlarning normalardan baho zaxiralari tufayli kelib chiqqan bo'lishi. Foydalanishdagi zaxiralarning ham miqdori ham bahosi bo'yicha normalardan foydalanganda quyidagi formulalardan, demak, foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu formulalar orqali biz ana shu me'yorlarni, ulardagi og'ishlarni, demak, ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Endi normativ usul chog'ida xarajatlar roli belgilanishi normalar doirasida va ulardan og'ishlar bo'yicha olib boriladi. Mavjud og'ishlar haqida, ya'ni og'ishlar deganda chetlanishlar, normadan, normativdan chetlanishlar deb tushunamiz. Mavjud og'ishlar haqidagi axborot mahsulot tannarxini shakllantirish jarayonida tezkor ta'sir o'tkazish maqsadida boshqaruv qarorlari qabul qilish uchun katta ahamiyatga ega. Ya'ni aytaylik, mahsulot tannarxini normativ xarajatlar usuli qo'llanilganda normativ xarajat bilan haqiqiy xarajat taqqoslab ko'rib turib, o'sha normativ xarajatdan og'ish qancha bo'lganligini, ya'ni ortiqcha xarajat qilinayotganligini aniqlab, operativ ravishda korxonani boshqarish
jarayonida korxona boshqaruvchilari tomonidan operativ qaror qabul qilish imkoniyatini yaratib beradi. Ushbu usulda mahsulotning haqiqiy normativ tannarxi har bir modda bo'yicha normalardan oshishlarini, demak, ulushiga qo'shish, olib tashlash yo'li bilan belgilanadi. Normativ usuldan muvaffaqiyatli foydalanish uchun qanday shartlarni bajarishimiz kerak? Demak, normativ usuldan foydalanishda biz o'zimiz o'sha hujjatlarimizni ma'lum bir tartibga keltirgan bo'lishimiz kerak. Zaxiralar va barcha turlari hujjatlarini belgilash, normativ kalkulyatsiyalarni oldindan tuzish, ham normalar doirasida ham ulardan yuzaga kelish joyi sabablari va aybdorlari nuqtai nazaridan og'ishlar o'rtacha ishlab chiqarish xarajatlarini qayd etishga imkon beruvchi birlamchi hujjatlarni ishlab chiqish. Har bir ishlab chiqarish bo'linmasi bütün korxona bo'yicha mahsulot tannarxini shakllantirish ustidan o'rnatilgan nazorat natijasi bo'yicha tezkor boshqaruv qarorlari qabul qilish va yakunlar chiqarish bo'yicha ishlarni tashkil etish. Demak, normativ usuldan foydalanish yoki bu usuldan foydalanishda o'sha aytaylik foydalanganimizdan keyingi olingan natija, ya'ni og'ishlar aniqlangandagi natijani agar tezkor boshqaruvga yetkazib berib, boshqaruv tezkor qaror qabul qilmaydigan bo'lsa, bu usuldan foydalanishda ahamiyati yo'qolib boradi. Shuning uchun iloji boricha uning natijalarini, demak, boshqaruvga taqdim qilib borishimiz, tezroq taqdim qilib borishimiz kerak bo'ladi. Me'yoriy usul yoki normativ usul ombor xo'jaligini to'g'ri tashkil etishni ham talab qiladi. Omborda o'g'irlik o'lchov jihozlari bilan ta'minlanish, ishlab chiqarish baholarini suv, gaz, bu elektr quvvatini iste'mol qilish hisobi uchun asboblar, hisob kitob, shchotchiklar deylik, shchotchiklarni o'rnatilganligi, korxonalarda nekraturasini ishlab chiqarilganligi, birlamchi hujjatlar va boshqa tashkiliy texnik tadbirlarni sifatli rasmiylashtirishdan iborat bo'ladi. Endi normativ usul umuman xarajatlarni boshqarish vazifasini samarali hal etadi. Bu usulning asosiy afzalligi nimalardan iborat? Afzalligi normativ kalkulyatsiyalar tuzish yo'li bilan xarajatlar ustidan nazorat o'rnatish imkoniyati. Haqiqiy miqdorlarni normativ miqdor bilan taqqoslash yo'li bilan xarajatlar ustidan nazorat o'rnatish imkoniyati. Haqiqiy xarajatlarni normativ xarajatlardan og'ishlarga yuzaga kelishidagi joy, sabablar va o'sha og'ishlarni amalga oshirgan aybdorlarni aniqlash va tahlil qilish imkoniyati. Faqat hisobot davri oxirigagina emas, ishlab chiqarish jarayonida ham tezkor choralar ko'rish imkoniyati. Mana bu, demak, biz aytayotganimiz me'yori yoki normativ usulning afzallik tomonlari. Endi ushbu usulning kamchiliklari, albatta kamchiliklari ham bor. Bu kamchiliklari hisoblash ishlari merak talabligining ortishi va xarajatlar normalarining doirasida bo'ladigan ulardan og'ishlar bo'yicha ham hisobni tashkil etish zaruriyatini kiritish mumkin. Albatta, alohida normativ usulda hisob-kitob olib borilgandan keyin uni amalga oshirish uchun ma'lum bir vaqt, ma'lum bir kuch sarflanadi. Hisob-kitoblarni amalga oshirish kerak bo'ladi. Bu, demak, uning kamchiligi. Xarajatlar me'yorlari, smetalari, mahsulotning normativ kalkulyatsiyasini ishlab chiqish, ishlab chiqarish davomida haqiqiy xarajatlarning me'yoriy xarajatlarga muvofiqligini tezkor nazorat qilishga, yuzaga kelgan og'ishlarni tezkor ravishda aniqlash va bartaraf etishga imkon beradi. Ya'ni tannarxning shakllanish jarayonini boshqaruvning yangi og'ishlar bo'yicha boshqaruv usulida yuzaga keladi. Albatta, mana bu og'ishlar turlari bo'yicha yuqorida to'xtalib o'tgandik. U og'ishlarni qayerda, kim tomonidan aniqlanganligini, yo'l qo'yilganligini aniqlab turib, operativ ravishda, demak, boshqaruv tomonidan chora ko'rish imkoniyatini mavjudligi. Endi direktkos va hozirgi korxonalarda standartkos, direktkos va mas'uliyat markazlari bo'yicha xarajatlar hisobining yangi usullarni tatbiq etish kalkulyatsion hisob tizimini boyitdi va rivojlantirdi. Uni ishlab chiqarish hisobi tizimiga aylantirdi. Bu keyinchalik ishlab chiqarish hisobining boshqaruv hisobiga va binobarin ishlab chiqarish buxgalteriyasining boshqaruv buxgalteriyasiga o'sib borishiga sezilarli o'zining ta'sirini o'tkazyapti. Yuqorida aytib o'tdik, buxgalteriya, buxgalter xodimlar hozir nafaqat hisob
işlerini bacarıyaptı, belki başkaroda ham bevosita qatnashyapti. Mana shu vazifani amalga oshirishda bu demak direkt kost umuman korxonalarda ishlab chiqarish korxonalarda mahsulot tannarxini aniqlashning yangi usullarini demak kiritilishi bunga sabab bo'lyapti. Xulosa qilib aytganda, korxona bo'yicha umuman sarf qilingan xarajatlar va olingan daromadlar to'g'risidagi axborotning to'g'ri qayd qilinishi va aks ettirilishi amallari emas, balki ishlab chiqariladigan va sotiladigan tovarlar turlari nuqtai nazaridan bunday qaydlarning tahlililigi birinchi o'rinda chiqib oladi. O'z navbatda raqobat kurashi narxlarni pasaytirish oqibati, zaruriyati va imkoniyati sifatida narxlarni pasaytirish chegarasini aniq bilish uchun tannarxni kalkulyatsiyalash ahamiyatini oshirib yuboradi. Bu nima deganimiz? Mana shu hozirgi aytganimiz normativ usuldan foydalanadigan bo'lsak, biz hozirgi raqobatli iqtisodiyot sharoitida o'zimizni ishlab chiqarish korxonamizda mahsulot tannarxini har bir bo'linma bo'yicha, har bir mahsulot turi bo'yicha alohida normativga to'g'ri kelish kelmasligini operativ ravishda korxonani o'zida o'rganib, o'sha kunni o'zida, o'sha vaqtni o'zida uni bartaraf etishga choralarni ko'rish imkoniyati tug'ilyapti. Mana shu bugungi o'tiladigan mavzu bo'yicha asosan shular. Qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bizga Telegram kanalimiz orqali, mana shu portalimiz orqali demak murojaat qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.